Assalomu alaykum sevimli qichpaqa burchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning 2021-yil mart oyi uchun munajjimlar bashoratingiz. Oylik horoskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Klass bosishni unutmang. Aziz do'stlarim, avvalambor videolarimni assendent burchingiz bo'yicha ko'ring. Agar assendentingizni bilmasangiz, mening natal karta va assendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Assendent burchi bo'yicha horoskoplar to'g'riroq bo'ladi. Agar uni bilmasangiz, unda quyosh burchingiz bo'yicha ko'ravering, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Aytgancha ko'pchilik buni so'rayapti. Assendentimni bilib bering, astrologik maslahat bering deyishadi. Siz uchun hozircha maqbul narxda astrokonsultatsiya xizmatini berishni boshladim. Bu haqda kanal haqida degan joyda barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Endi prognozimizni davom etsak. Sevimli qichpaqa burchlarim, mart oyi barakali keladi. Chunki birorta ham planeta orqaga harakatlanmaydi, faqat oldinga yuradi. Natijada siz ham katta kuch bilan ishlarni boshlashingiz mumkin. Operatsiyalar, go'zallik uchun botoks, motokslar, turmush qurish uchun, o'qishlarni boshlash uchun yoki uy-joy, avtomobil sotib olish uchun uyg'un bir davr bo'ladi. Yangi biznesni ochishingiz mumkin. Xullas, qaysi mavzuda oldinga siljishni xohlayotgan bo'lsangiz, marhamat, yo'lingiz ochiq bo'ladi. Mart oyi qo'l qovushtirib o'tiradigan oy emas. Progress qilish, rivojlanish oyidir. Harakatga keling va yangiliklarni boshlang. Keling, sizga mart oyida planetalar qaysi sektoringizga kiradi va sizga qanday ta'sir ko'rsatishi haqida ma'lumot beraman. Demak, 5-mart kuni Mars 12-chi uyingizga kiradi. 12-chi uy dam olish, yakkalanish, izolyatsiya, tugallash, qutulish, din, yo'qotishlar, sirlar, shifoxonalar va uzoq yurtlar sektoridir. Bunda tugallashlar bo'ladi. Siz nimagadir tayyorgarlik ko'rasiz, balki biror ishingizni tugatasiz yoki nimadandir qutulasiz. Ishdagi loyihalar ustida ishlab bitkazasiz va balki uzoqda, masofali ishda yoki yakkalanib yolg'iz qolib ishlaysiz. Uzoq joyga ketishingiz ham mumkin. Ehtimol siz biror sayohatga chiqasiz. Chegaralarning holatini hali bilmayman-u, ko'pchilik davlatlarga yo'llar ochiq menimcha. Balki boshqa davlatga ketish uchun tayyorgarlik ko'rasiz, dokumentlarni yig'asiz yoki shunchaki sanatoriyaga borsangiz bo'ladi. Lekin u yerda siz albatta aktiv bo'lasiz, balki sport bilan shug'ullanasiz. Ko'proq jismoniy mashqlar qilasiz. Shuningdek, o'tmishdan, ya'ni oldin o'ylab qo'ygan biror ideyalaringizni amalga oshirasiz. Mars bizda harbiy planeta, u jasorat va shijoatni beradi. Demak, siz qandaydir muammolaringizni hal qilasiz. Uyni sotish kerakmi? Uyni sotasiz yoki avtomobilnimi? Marhamat, mana shunday ko'pdan beri cho'zilib kelayotgan muammolarni hal qilishingiz mumkin. Yoki yangi ishni boshlash uchun eski ishingizni tugatasiz. Xullas, qichpaqalarim, mart oyi siz uchun eskini tugallash va yangini boshlash oyi bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zingizga kerak bo'lmagan narsalardan qutulish uchun mart oyi yaxshi oy bo'ladi. Shuningdek, Mars operatsiyani bildirishi mumkin. 12-chi uy shifoxonani ham bildiradi. Ehtimol mart oyida siz qandaydir bir operatsiyani rejalashtirasiz yoki shifoxonaga kimnidir ko'rishga borasiz. Shuningdek, diniy joylarga ziyoratga borishingiz, iymoningizni mustahkamlashingiz mumkin. Ezoterikaga va astrologiyaga qiziqish uyg'onishi ham mumkin. 10 martdan 14 martgacha his-tuyg'uli kunlar bo'ladi. Ushbu kunlari siz san'at ijod bilan shug'ullanishingiz yoki san'at ijod bilan shug'ullanuvchi bir inson bilan uchrashishingiz mumkin. Yoki ushbu kunlari diniy mavzularga yo'nalasiz. Lekin spirtli ichimliklar ichishdan uzoq turing. 13 mart kuni 9 uyingizda chet el sayohatlar, oliy ta'lim, yuridik hujjatlar, sud masalalari sektorida yangi oy chiqadi. Quyosh va oy birlashadi va yangi oy, yangi energiya tug'iladi. Yangiliklar, boshlang'ichlar bo'ladi. Bu qandaydir bir yangilik bo'lishi mumkin. Hatto sizning orzuingiz ro'yobga chiqishi mumkin. Chunki quyosh va oyning yonida Neptun planetasi ham turadi. Neptunni bilasiz, o'y-xayollar, orzular va fantaziyalar planetasi. Demak, ushbu kunlarda siz niyat qilib yurgan biror bir xayolingiz haqiqatga aylanishi mumkin. Bunda boshqa davlatlarda ham ko'rishlari mumkin bo'lgan onlayn ishlar haqida sizga fikr va g'oyalar keladi. Aftidan siz hayotda nimalar bilan shug'ullanishingiz kerakligi haqida bir qarorga kelasiz. Demak,
ta'lim olish, ta'lim berish, chet el bilan bog'liq ishlar va chet ellik bilan munosabatlar bo'yicha yangiliklar bo'ladi. Chet elga ketish bo'lishi ham mumkin. Ehtimol siz chet elga ketishga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsangiz, endi sayohatga ketishingiz mumkin. O'qishga yoki ishga ketasiz. Balki siz ta'lim bo'yicha biror biznesni boshlaysiz. Malaka oshirish bo'lishi ham mumkin. Shuningdek, viza, propiska va yuridik hujjatlarning mavzulari yuzaga kelishi mumkin. Yoki boshqa millat vakili bir inson bilan tanishuv bo'lishi mumkin. Ikkinchi marta turmush qurmoqchi bo'lsangiz, bu haqda yangilik bo'ladi va u boshqa millat vakili bo'lishi ham mumkin. Shuningdek, siz nevara ko'rishingiz mumkin. 16 mart kuni yana ushbu 9-chi uyga Merkuriy ham kiradi. Merkuriy muloqotlar, aloqalar, fikr va g'oyalar, dokumentlar va ta'lim planetasi. Bunda sizga qandaydir bir ma'lumot keladi yoki dokumentlar to'g'irlash kerak bo'ladi. Shuningdek, siz ta'lim berishni boshlashingiz, kitob yozishni boshlashingiz, nashriyotda nimanidir chop etishingiz yoki o'zingiz o'qishga kirishingiz mumkin. Balki siz chet tilini o'rganishni boshlaysiz, chet elliklar bilan suhbat qurasiz yoki boshqa davlatga borib, ularning madaniyatini o'rganishni istaysiz. Xullas, sizda butun dunyoga qiziqish uyg'onadi. Demak, ushbu kunlarda ta'lim uchun yoki chet elga ketish uchun yoki chet elda yashash uchun qandaydir dokumentlarni to'g'irlashingiz mumkin va sud masalalari ham yuzaga kelishi mumkin. Demak, yangi oyning chiqishi va Merkuriy sizga bularning barchasida yordam beradi. 16 martdan 4 aprelgacha o'y fikrlaringizda, gapirganingizda chalkashliklar bo'lishi mumkin. Qandaydir bir uyquli holat kuzatilishi mumkin. Ushbu davrda san'at va ijod bilan shug'ullanish zo'r bo'ladi, sizga ilhom keladi. Psixologiyaga va his-tuyg'ularga e'tiboringizni qaratasiz. Shu sababli aql va mantiq kerak bo'ladigan ishlarni oyning boshida bajarganingiz ma'qul. Chunki oyning 2-yarmida miyada faqat his-tuyg'ular va hamdardlik tuyg'usi bo'ladi. Mantiq esa dam olishga chiqadi. 21 mart kuni quyosh sizning 10 uyingizga ish, karyera, status, yutuqlar, obro'-e'tibor va hayotdagi maqsadlar sektoriga kiradi. Quyosh karyerangizdagi vaziyatni oydinlashtiradi, yangiliklarni olib keladi. Endi quyosh sizni martabangiz pog'onasida porlashingizga yordam beradi. Sizning obro'-e'tiboringiz oshadi. Endi sizning o'z-o'zingizga bo'lgan ishonchingiz ortadi. Atrofingizdagilar orasida yoki internetda siz yulduzday porlashingiz mumkin. Balki siz yangi mansabga ko'tarilasiz yoki faxrlanadigan biror yutuqqa erishasiz. Masalan, sizga ish joyingizda mukofot yoki faxriy yorliq berishlari mumkin. Balki sizning statusingiz o'zgaradi. Masalan, ishga kirasiz yoki o'qishga kirasiz. Balki turmush qurasiz va oila otasiga aylanasiz yoki siz farzand ko'rasiz va ona bo'lasiz. Xullas, statusingiz qandaydir bir shaklda o'zgarishi mumkin. Shuningdek, quyosh bizning hurmat qilishimiz kerak bo'lgan insonlarni timsol etadi. Rahbaringiz yoki otangizning hayotlarida muhim bir hodisalar yuz berishi mumkin. 22 mart kuni Venera ham ushbu sektoringizga ish, karyera, status, hayotdagi orzu maqsadlar sektoriga o'tadi. Bunda statusingizni o'zgartiruvchi chiroyli xabar kelishi mumkin. Venera sevgi, go'zallik va pullar planetasi. Demak, sizning sevgi munosabatlaringizda statusingiz o'zgaradi. Masalan, uchrashib yurgandingiz, endi turmush qurishga qaror qilasiz. Yoki ish joyida yuqoriroq mansabdagi kim bilandir sevgi munosabatlari bo'lishi mumkin. Yoki hali sevganingizni uchratmagan bo'lsangiz, endi kim bilandir tanishishingiz va orangizda romantik munosabatlar boshlanishi mumkin, kim bilsin. Shuningdek, turmush qurish taklifi bo'lishi ham mumkin. Venera pullarni ham bildirganligi uchun endi sizning maoshingiz ortishi mumkin yoki sizga premiya berishlari mumkin yoki bajargan loyihalaringiz uchun pul to'lashadi. Balki shunchaki ota-onangiz sizga pul berishadi. Agar shu kuni nufuzli davlat idoralariga murojaat qilsangiz, ishlaringiz bitadi. Agar siz blogerlikni boshlasangiz, juda ham zo'r bo'ladi. Podpischiklaringiz ko'payadi va sizga chiroyli kommentariyalar keladi. 19 martdan 26 martgacha Mars va Saturnning yaxshi holatda turishi oqibatida sizning turmush o'rtog'ingiz yoki hamkorlaringizda yangi ishlarni boshlash istagi tug'iladi yoki sizning o'zingiz kim bilandir hamkorlikda yangi ishlarni boshlash uchun qo'lingiz qichishni boshlaydi. Chunki Mars sizga o'z jasoratini beradi.
To'g'ri, hozircha miya yaxshi ishlamayotgan bo'lsa ham, olg'a qisqichbaqalarim, hech nimani tushunmasangiz ham ishlarni boshlang. Xullas, sizning hamkorlaringiz otga minib yo'lga chiqishgan bo'lsa ham, qo'shiq eshitib o'tirmasdan siz ham ularga qo'shiling. Yoki turmush o'rtog'ingizga bir taklif keldimi? Albatta, uni qo'llab-quvvatlang. To'g'ri, biroz asabiylashish mumkin, lekin bular o'tib ketadi, hammasi vaqtincha. 28 mart günü 4 uyingizda yashash joy, oila, ota-ona, ko'chmas mulk va ko'chishlar sektorida to'lanoy yuzaga keladi. Bunda ushbu mavzular bilan bog'liq bo'lgan vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi yoki oxirgi nuqta qo'yiladi. Balki uy bo'yicha muhim bir qarorga kelasiz, balki boshqa joyga ko'chasiz yoki ijara shartnomasi tuzasiz yoki sayohatda bo'lsangiz, endi uyga qaytasiz. Turar joyingizda o'zgarishlar bo'ladi. Balki uy joy qidirib yurgan bo'lsangiz, endi uni topasiz yoki sotmoqchi bo'lsangiz, xaridor chiqadi. Shuningdek, ota-onangizning uyini sotish bo'lishi ham mumkin. Balki mashinangizni sotasiz, kim bilsin. Oila a'zolari o'zgarishi mumkin. Oilangiz kengayadi yoki oilaning yangi a'zosi paydo bo'ladi yoki oiladan kimdir ko'chib ketadi. Balki ota-onangiz bilan bog'liq biror hodisa bo'ladi. Uyingizga mehmonlar kelishi mumkin. Remont tugashi yoki uyingiz uchun nimalarnidir sotib olishingiz mumkin. Xullas, har kimda har xil bo'ladi. Yaqinlaringizga va farzandlaringizga ko'proq vaqt ajrating, azizlarim. Pluton planetasi haliyam sizning 7 uyingizda. Turmush, turmush o'rtoq va hamkorliklar sektorida turibdi. Plutonni bilasiz, o'zgarishlar, transformatsiya va bosim beruvchi planeta va u juda ham sekin harakat qiladi. Bu haqda Pluton videomda to'liq ma'lumot berganman. Demak, Pluton mart oyida kimlarga ko'proq ta'sir qiladi? Agar sizning assistentingiz 26 gradus qisqichbaqa burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 19 iyulda bo'lsa, sizga kuchliroq ta'sir qiladi. Mart oyida sizga hamkorlar yoki turmush o'rtog'ingiz bosim o'tkazmoqchi bo'lishi mumkin. Lekin boshqa tomondan Pluton olomonni timsol etadi. Demak, sizning klientlaringiz, studentlaringiz yoki hamkorlaringiz juda ko'payib ketishi mumkin. Mana shunday mart bo'lishi kutilmoqda, aziz qisqichbaqalarim. Menga kommentariya yozadigan va doim meni qo'llab-quvvatlaydigan qisqichbaqalarim, men sizni yaxshi ko'raman. Sizga doim salomatlik va muvaffaqiyat yor bo'lsin. Ko'rishguncha.